Endi bor, assalomu alaykum. Bugun yana ushbu kitobimizning davomini sizlarga ozmoz eng qiziq joylari bo'yicha tushuncha berib o'tmoqchiman. Demak, bugungi mavzularimiz tinglash, savol berish hamda boshqarish. Demak, boshlaymiz. Tinglashdan boshlaymiz. Eskilarimizdan qolgan bitta naql bor. Yaratgan bizga ko'proq eshitishimiz uchun ikkita quloq, kamroq gapirishimiz uchun bitta og'iz bergan deyiladi. Darhaqiqat, tinglovchilikda tinglash qobiliyati uch xil bo'lar ekanda. Birinchi tinglash nimasi? Aktiv, ikkinchisi passiv, uchinchisi agressiv. Ya'ni tushuncha berib o'tadigan bo'lsam, aktiv tinglovchi shu darajada tinglarkanki, juda ham katta qiziqish bilan tali kirishib, har bitta gapirgan gaplariga aha, ha deb javob berib, hech qachon keyin so'zda xim degan so'zni ishlatmaslik kerak ekan. Xim degan so'z insonni nutqini to'xtatib qo'yarkanda unga qiziqmayotganini bildiradi. O'shancha xim degan so'zni ishlatmaslik kerak ekan. Uni o'rniga aha, ha degan so'zlarni ishlatib, qiziqishni hali unga nisbatan, uni so'zlariga nisbatan qiziqayotganingizni bildiradigan so'zlar ekanda bular. Keyin passiv tinglovchilar. Bular siz gapirayotib turgan paytingizda o'zini nutqini, misol uchun boshqa bir narsaga misol uchun ruchkaga yoki bir zaryadning boshqa bir atrof yonverlarga qarab, xullas sizni fikringizga qo'shilmas ekan yoki sizni fikringizni tinglamas ekanda, bu o'sha passiv nima deyiladi. Uchinchisi agressiv holatdagilar. Bular nafaqat sizni so'zingizni tinglamaydi, balki sizni so'zingizga qarshi bir narsalarni ishlatar ekanda, xuddi siz bilan ham xullas oxirisi janjal bilan tugar ekanda, agressiv tinglovchilar deyiladi. Shuning uchun harakat qilinglar azizlar, aktiv tinglovchi bo'lishga. Agar siz biror bir insonni tinglab o'tirsangizda, u hayotini boshidan oxirigacha aytib beraverar ekanda, inson o'zi haqida gapirishni juda ham yaxshi ko'rar ekanda. Demak, bu o'sha kitobning eng qiziq joylari. Ikkinchisi savol berish. Juda ko'pchiligimizda bu savol berish degan xususiyat to'g'risi yaxshi rivojlanmagan ekanda, shaxsan o'zim ham buni o'qimaguncha bilmasdim. Mana misol uchun doktor kirib, o'sha bemorni oldiga, "Sog'lig'ingiz yaxshimi?" deganda, bu umumiy savol bo'lar ekanda, bemor ham keyin to'liq savol haqida javob bera olmas ekanda, "Ha, yaxshi" deb qo'yar ekan. Ba'da savol yaxshi berilmayapti. Ba'da savol beruvchi javobni ham yaxshi berolmayapti deb savolni to'liq konkret qilib berishimiz kerak ekanda, misol uchun qayta og'riyotgan bo'lsa, mana shu joyingiz yaxshimi, sog'lig'i yaxshimi, dorilarni ichyapsizmi deb chopki qilib savolni bersa, aniq javob olamiz ekanda, biz umumiy qilib savol berganimizda hech qachon aniq javob olamiz ekan. Iloji bo'lsa savol berishdan oldin yozib olib turib savol bersak yaxshiroq, aniqroq javob olamiz ekan, aynan o'zimizga taalluqli bo'lgan. Bu aynan o'sha savol berish bo'limida. Endi boshqarish. Boshqarishda juda ham turlari ko'p ekanda, ular asosiysini sanab bersam, birinchisi bu albatta qo'rquv instinkti bilan boshqarish. Bilasizlar, ko'pchilik aytadi, qo'rquv dunyoni boshqaradi. Bu haqiqatda rost gapdi. Ikkinchisi hasadgo'ylik. Hasadgo'ylik instinkti bilan ham odamni boshqarish mumkin, insonni boshqarish mumkin. Uchinchisi endi bu o'zini boshqalardan ustun qo'yish. Ya'ni uni maqtasangiz, zo'rsiz, siz ana shuni aqslarlaringiz yaxshi, siz unaqa, xullas boshqalardan ustun jihatini ko'rsatib turib, insonni shu darajaga olib kelib qo'yishingiz mumkin ekanki, sizni har bitta gapingizni juda ham zo'r tinglash nimasiga o'tib ketar ekanda, misol biror narsa kerak bo'lsa ham avvalambor rosa maqtab boshqa qilib, keyin asta sekin undan biror narsa so'rasangiz, albatta siz o'sha narsani berarkanda, insonni o'zini ustun qo'yish instinkti bilan ham boshqarish mumkin ekanda. Bugungi mavzularimiz shulardan iborat edi. Inshaalloh yana ushbu kitobni o'qib borish jarayonida man uchinchi marta o'qiyapman ushbu kitobni, juda yaxshi tushunish uchun. Yana eng qiziq joylarini aytib beraman, bundan ham qiziq joylari hali oldinda kitobda. Xudo xohlasa ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.